Agar shu mahsulotimizdan zakaz qiladigan bo'lsangiz, oilangiz uchun xavfsiz. Qaranglar, temir bilan uramiz, hech nima bo'lgani yo'q, uch xil ko'rinishda bo'ladi. Mebelimizga chiroyli holatda qilib berishadi, ertaga farzandlaringga ham sinib tushib ketmaydigandan bo'ladi. Bu ko'rib turganlar high-tech holatda oshxona mebelda chiroyli holatda pogona metrini 3 million so'mdan tayyorlab berilgan. Ish stollar to'rtlik bo'ladi, suv o'tmaydigan, baquvvatdan bo'ladi. Nima bonuslari bor deganlarga, мойка si, сушилка si va qolgan narsa qoshiq набор larni ham qilib beradi. Eshiklari vakuum bo'ladi. Yosh bolalar qo'lini qismaydigan va xavfsiz bo'ladi. Agar sizni farzandingiz sho'x bo'ladigan bo'lsa, eshiklarni ham chiqmaydigandan qilib berishadi. 2 million 800 ming so'mdan ayniksiz holatda, agar aynakli bo'ladigan bo'lsa, 3 million so'mdan qilib beriladi. Eng arzoni 2,5 million so'mdan boshlanib yuqoriga qarab ketaveradi. Tayyorlari ham bor, pogona metrini qilib beriladi. Доставка lar vodiy bo'ylab va 12 ta viloyatga xizmatlar qilib berishadi. Доставка, установка uyingizga qarab turib zakazga qilib beriladi. Tayyor bormi deganlarga 3 million, 4 million, 5 million so'mgacha ketaveradi. Eng asosiysi, eng arzon va sifatli yasab beriladigan oshxona mebellar оптом joyga kelgan. Pastda nomerlar bor, telefon qilib Ravshan Mebel oldin salang, noldan uylarni ham mebelga to'ldirib berib ketishadi.